Qambarov Farhod Islomjonovich 1989-yilda Andijon viloyatining Ulug'nor tumanida tug'ilgan. Qambarov Farhod 2014-yilning mart oyida Rossiya Federatsiyasining Moskva shahriga mavsumiy ishlash uchun borib, bu joyda xalqaro terroristik tashkilotlarning ijtimoiy tarmoqlardagi g'oyaviy yetakchilari ta'siriga tushgan. Buning oqibatida 2016-yil may oyida Turkiya davlatining Istanbul shahriga o'tib, bu yerda Islom davlati xalqaro terroristik tashkiloti a'zolari bilan yaqin aloqa o'rnatgan va yoshlarni ijtimoiy tarmoqlar orqali xalqaro terrorchilik tashkiloti tarkibiga yollash ishlari bilan shug'ullangan. Huquq tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv, tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Qambarov Farhod Turkiyadan Ukraina orqali Avstriya davlatiga o'tgan va unga nisbatan 2016-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 159-moddasi 1-qismi, 244.1-moddasi 2-qismi, 244.2-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, chet davlatlarda turib o'zining radikal dini ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.